Assalomu alaykum, hurmatli Termiz shahri fuqarolari hamda shahrimiz mehmonlari. Biz bugun sizlarga kichkinagina xushxabarni ulashmoqchimiz. Ko'rib turgan joyingiz Termiz shahri Ibn Sino ko'chasi bilan Baxt ko'chalari kesishgan choraha. Xalq tili bilan aytganda infeksionniy detskiy bolnitsadagi T-obrazka deymiz. Termiz shahri haydovchilar shuna deb ataydi. Ushbu chorahada bugun biz bir qancha qurilish montaj ishlarini amalga oshirdik. Ulgurmadik. Chorahamizda hozircha kamchiliklar bor, lekin xushxabarni ertaroq yetkazayin degan maqsadda hozir efir qilyapmiz. Chorahamizni ishlash tartibini tushuntirib o'tsam, chunki Termiz shahrida bu birinchi tajriba sifatida foydalanyapmiz ushbu yo'nalishda, ushbu yo'lda. Ya'ni mana hozir ko'rib turibsiz, ushbu tomon yashil ishorani beradi. Ya'ni transport vositalari harakatlanyapti. Shu paytda ikkita tomonda transport vositalari harakati mutlaq to'xtaydi. Bu tomon harakatlanib, xavfsiz harakatlanib, chorahani bo'shatib bo'lgandan keyin qizil chiroq yongandan keyin kelgusi ikkita tomondan ya'ni bittasi yonadi. Shunga e'tiborli bo'lishlaringizni so'raymiz, hurmatli haydovchilar. Qarama-qarshida turgan transport vositalari harakatlanganda, demak menga ham yashil yondi, men ham harakatlansam bo'ladi deb harakatlanishingiz noto'g'ri. Chunki mana hozir ko'rib turibsiz, bu taraf turadi, o'ng tarafdagi Ibn Sino ko'chasidan temir yo'l vokzalidan kelish harakatlanadi va barcha tomonga. Har bir yo'nalishdagi svetoforlarni yashil chirog'ida harakatlanish barcha tomonga yetib belgilanadi. Bu esa choraqa ichida yo'l transport hodisasini oldini olish, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarni oldini olish uchun o'zini ijobiy samarasini berib tajribada sinalgan, boshqa viloyatlarda, poytaxtimizda sinalgan. Shu sababli shu tartibni o'rnatib qo'ydik. Mana hozir ko'rib turishlaringiz mumkin, yo'l belgilari olib kelingan. Ertaga xudo xolasa ertaga ertalabdan ushbu joyda yo'l yotiq chiziqlari, yo'l belgilari 581 yo'l belgilarini tepaga qo'yamiz. Harakatlanishingiz qanday tartibda bo'lishini piyodalar o'tish joylari 516-1 yo'l belgilari bilan jihozlab, imkon qadar vaziyatdan kelib chiqqan holda imkon qadar ushbu chorahani tartibga olishga harakat qiling. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Svetoforning tartibga soluvchining ishoralariga qat'iy amal qiling.